Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Bugun sizlarga kandidir buxonka non uchun mo'ljallangan pech duxovkalar haqida oz-moz ma'lumotlar berib o'taman. Bizda 1 listdan to 9 listgacha bo'lgan pechlarimiz mavjud. Ham gazda ishlaydigani ham bor, tokda ishlaydiganlar ham bor. Mana misol uchun mana bu pechimiz bir qavat, bitta leskli. 220 da ishlaydi. Bitta patnos ketadi. Patnos razmeri 60 ga 40 patnos ketadi. Ya'ni bu pech duxovkalarda asosan nimalar pishirishimiz mumkin? Asosan buxonka, patir, non, somsalar, keyin kandi pishiriqlar, konditor mahsulotlari pishirishimiz mumkin. Keyin mana bu İki kavat. İki kavatli turta leske dedi. 60 ke 40 leske standart. İki de yolmayan leske dedi. Yani bu tepede durganımız 3 ta leskeye. Yani bu 2 ta leskeye. 2 ta leskeye. Yani bana bu 3 kavat. Her bir kavatı 2 tadan 2 tadan leske dedi. 6 ta leske dedi. 3 kavat 6 ta leskeye. Keyin bu ham 3 qavat har birda 9 ta lesligi har birda etajiga 3 tadan les ketadi. 3 qavat 9 ta lesligi. Bu pechkalarimiz 1 lesligi, 2 lesligi, 3 lesligi, 4 lesligi, 6 9 lesliklari bor. Gazda ishlaydiganlari ham bor, tokda ishlaydiganlari ham bor. Bemalol hozir nomerlarni pastda qoldiraman. Xudo xolos optim narxlarda birinchi qo'ldan xarid qilishingiz mumkin. Narx-navosini kelishtirib beramiz. Optim narxlarda olib olasiz, xudo xolos.